Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bugun 12 aprel 2022 yil. Men Toshkent viloyati O'rta Saroydaman. Sotiladigan 2 ta ot bor. Kimga qiziq bo'lsa ko'rishinglar mumkin. Bugun bitta ot chiqadi, ertaga 2-chi ot. Sotiladigan 1-chi otimiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh Abdulaziz aka. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Ana. Oyna keltirmayapti yo bizga. Assalomu alaykum. Asrusizmi? Tinchmisiz? Ye. Mashalloh. Rahmat. Qalaysiz o'zingiz? Tinchmi? Inshaalloh sotiladi-a. Ha, bugun nechta ot bor? Aka, bugun 2 ta ot bor. Ha. Faqat bugun ikkala narsani so'rib qo'ysak, bittasini bugun chiqaramiz. Ertaga bittasini chiqaramiz aka. Bo'ldi. Bo'ladi. Bugungi shu. Ha, bugungi shu. Ertaga keyingisini ko'rishamiz. Bo'ldi, xudo xolasa. Aka, otimizning bo'yi 1.63. 1.63? Ha, 1.63. Ha, inshaalloh. Yuvoshliklari juda zo'r aka. Taqaga turishlari hammasi shu o'zimizni eski tarbiyali otadan aka. Nima zot ekan bu? Aka, Rossiya. Rossiyskiy zoti. Toza rossiyskiy emas. Sababi bo'yi kichikroq. Bo'yi 1.63 aka. Bo'yi 1.63 chiqadi. Yoshi? Yoshi 7 yashar aka. 7. Ozoqlar ichlari. 7 yashar 1.63 dotlar. Chatishgan rossiyskiy aka. Toza emas lekin. Toza emas. Ammo oyog'i juda yengil ekan aka. Yengilmi? Ha, vobshe yengil ekan. Tuyoqlarni hammasini ko'rsatib berasiz. Mana tuyoqlari. To'rtta taqada. Mana. Tuproqlar ham chiroyli kelgan ekan otdagi. Otga borishi, hamma yog'ini ko'rdik. Juda ajab. Yaxshi. Oyog'ini ko'tarib borar ekan. Kitob oldiga ko'tarib, bitib tashlar ekan. Tukishga borar ekan. Buni aka ozdirish kerak, boqib bo'lgan. Boqib qo'yibdi. Masalan. Surxondaryo, Qashqadaryodan ulug'iga aytdi-da bu. Bu a? Hozir bizga Toshkent, Samarqand, Jizzaxlagacha kichkina orqani otib qoldi. So'rashyotdi. Atak o'sha tomonlarga bu yakka chopadi aka. Qirg'izistonning ulog'i bilsangiz aka, aylanpa bo'lmaydi-da, sinch bo'ladi. Sinch. Bitta kiradi, bitta olib chiqadi. Yakka kiradi, yakka olib chiqadi. Ana shu ulog'da chopib yurgan ot aka. Xudo xolisi. Ot buyaltiradigan otmas aka. Hozir meni bir xarakterdan ko'rsataman. Ha, ko'rsatib qo'ying. Boysunlar sotilib ketdimi? Boysunlar ketdi aka. Ikkalasi ham? Boysunlar ketdi. Kommentariyda ko'p yozishyapti-da, so'rashyapti. Ko'stayibdi. Berib olgan. Boysunikiga ko'stayib qoldi. Boysunikini semiz chopib qo'ydi-da mana bu qiynoq qo'ydi-ga. Ozgina oyog'ida ish paydo bo'ldi. Tojikistonga baraka bo'ldi. Tojikistonga baraka bo'ldi. Keyin bergani xijolat qildi yo holatda. Haligi strashni narsa emas-da. Keyin bu yerda akalar kelib shu u ham shu nimaga ketdi? Sirdaryo Bayot degan joyga ketdi. Bayotga ketdi. Bayotga degan bola oldi. Barakasini bersin. Yaxshi. Az bunu göstereyim. Buldu. At kurup çapmaya mı ki? He. Bak koyu orama. Tezlikini görürsün. Ha. Az basken bas oranı görürsün. Thank you.
Yetasiz, yetasiz. Ana. Turumuz yaxşı idi. Ekranda Abdulaziz akaning telefon raqamlari qiziqqanlar qo'ng'iroq qilasizlar. Ko'p qiynamaydi-da. Ha. Kecha ko'z tegib qolmasin. Ot qiynalmasin. Xolos ot zo'r ekan. Xo'p, sizni kimlarga? Alloh o'g'il bitta ko'tarib tashlarganda. Ko'ta qatib ketadigan oziq-ovqatni qilmay. Laqabi yo'qmi? Oq yo'q ekan laqabi. Oq yo'qmi? Oq yo'q. Ya. Oyog'ida tura olmaydi. Qanchin ko'zis deb qo'yadi. Ko'zis. Narxi ne etasizmi? Narxi nakki 3.5 ekan. 3.5 ming dollar kami bor-a? Kelishtirib beraman. Kelishtirib berar ekanlar. Ekranda yana bir marta Abdulaziz akaning telefon raqamlari qo'ng'iroq qilasizlar.